Aziz vatandaşlar, muhojirotdagi o'zbek jurnalisti Ismat Xushevning Dunyo o'zbeklari teleloyihasining bugungi yakshanba kunning hisobidan 3-chi teledasturi yana efirda. Mehribon va rahimli Alloh nomi bilan bismilloh deb bugungi dasturimizni boshlaymiz. Assalomu alaykum. Bugun 21 fevral 2021 yil. Ona vatanimiz O'zbekistonda yakshanba kuni ham sekin asta nihoyasiga yetmoqda. Toshkent uzra zumrat qishning yoki qishning so'nggi oylarining bahor nasimlari esayotgan muborak oqshomi boshlandi. Demak biz meni ko'rib turganingizdek zarbob choponlarda efirga chiqishga qaror qildim bugundan e'tiboran. Har kuni emas, shanba, yakshanba, dam olish kunlari, siyosatdan chekinib, adabiyot, hayot haqida suhbatlar qurayotganda biz siz bilan mana shu oddiy zarbob choponda o'zbek ekanligimdan qalbimda ajib bir faxr va iftixor hislarini tuyib O'zbekistonga daxldor ekanligimdan qalbimda bir faxr hissini his qilib egnimda zarbob chopon bilan men o'zbekman. Ko'ring, havas qiling. Men O'zbekistondan 10 minglab olis kilometr masofada joylashgan Shimoliy Amerikadan turib ham sof o'zbek tilida gapiraman va chopon kiyib huzuringizda paydo bo'laman deb teledasturlar olib boraman. Demak, eslatib o'taman, biz bugundan e'tiboran efirlarda zarbob o'zbek choponi bilan chiqishga qaror qildik. Sabab kim? Biz o'zbekmiz. O'zbeklarning bu zarbob choponlari ni kiyish bu faxr va iftixor biz uchun. Qayerda yashashimizdan qat'i nazar. Shuning uchun ham bugundan e'tiboran Ismat Xushev bilan yuzma-yuz teledasturlari efirga chiqa boshlaganining 3-chi yiliga kelib biz endi efirlarga o'zbek millatining faxri, g'ururi, iftixori bo'lgan milliy kiyim zarbob chopon bilan efirlarga chiqishga qaror qildik. Demak, shanba yakshanba kuni adabiyot haqida, she'riyat haqida, hayot haqida gapirganda biz mana shu formada, mana shu libosda zarbob chopon kiyib sizning huzuringizga chiqamiz va huzuringizda paydo bo'lamiz. Va orzu qilamanki, bugun men boshlagan bu odat erta indin boshqa jurnalist va blogerlarga ham tarqaladi va xuddi mendek chopon kiyib efirlarga chiquvchilar ko'payadi deb umid qilaman. Demak, bugungi dasturimizda biz talab va istaklaringizni hisobga olib, Ismat Xushevning juda ko'p shov-shuvlarga sabab bo'layotgan oqlanmagan ishonch qissasi yoki prezident Erkatoyining sarguzashtlari nomli mening 3 kitobdan iborat siyosiy xotiralarimni efir orqali o'qib berishga qaror qildik, chunki juda ko'p odamlar buni o'qishni va eshitishni istashadi. Demak, bugun ana shu dasturning 1-chi qismi. Eslatib o'taman, endi har shanba, yakshanba kuni biz mana shu chopon, bu choponni aytib qo'yay, menga Abdulla Oripov sovg'a qilganlar Amerikaga borganimda. Bu ehtimol u kishining men bilan so'nggi didorlashuv ekanini u kishi sezgan. Shuning uchun mendan ukamga xotira bo'lib qolsin deb egnimga mana shu choponni yopgan bo'lsa, ne ajab. A men ahmoq, men durrak,
men sodda bu choponni sandiqda yoki shkafda saqlab yurman shu paytgacha. Qarang, qancha umrim o'tdi ya ahmoq, choponni har kuni kiyib chiqmaysanmi efirga? Abdulla Oripovni muborak buyuk shoirning muborak qo'llari seni yelkanga yopgan bu chopon nechun sening shkaflaringda dimiqib yotish kerak deb o'ylamabman. Qarang, men ahmoq, men durrak. Shuning uchun ham endi bu chopon hech qachon shkaflarda dimiqib yashirinib yotmaydi. Bu chopon har shanba yakshanba kuni mening egnimda, sizning ko'z o'ngingizda turadi. Demak, Abdulla Oripov sovg'a qilgan zarrin choponlaring muborak bo'lsin, Ismatjon, deb dasturimizni boshlaymiz. Demak, kitob haqida. Bu kitob mening orzu umidlarim, armonlarim, afsuslarimdan iborat. Bu kitobni qaysidir ma'noda tavba tazarru asari deb o'ylasangiz ham bo'ladi. Demak, kitob haqida men bugundan boshlab har shanba yakshanba kitobimdan bitta-bitta bob o'qib boraman. Demak, bugun kirish qismi bilan tanishamiz. Ismat Tuxushev prezident Erkatoyining sarguzashtlari birinchi kitobning muqaddimasi. Demak, mana men sizga birinchi kitobni suratini e'lon qilaman, sizga ko'rsataman. Mana Islom Karimov bilan tushgan beg'ubor ajoyib suratim. Qarang, Islom akaning mehr bilan menga termulib turgan ko'zlari. Qora sochlari qop-qora Islom akajonim. Ismat Tuxushev kelajagi noma'lum. Ana shu akasiga bo'lgan mehri tufayli ertaga O'zbekistondan badarg'a bo'ladigan Kanadaning Toronto shahridan qo'lim topadigan shoir tabiat, bag'ri ochiq ko'ngil, bag'ri keng, samimiy bir yigit termulib turibdi O'zbekistonning birinchi prezidentiga. Birinchi prezident ham Ismat Xushovning hayrat bilan termulgan nigohlariga mehr bilan boqib turibdi. Yoki balkim seni shoshmay tur. Sen hali uyini kuydiraman deb gapiryaptimi, aytyaptimi, ko'nglidan nimalar o'tgani menga qorong'u. Men Islom Karimovni hayotimda uchratgan eng yaxshi odamlardan biri deb bilganman va uni itagidan tutgan edim. Bu surat juda ko'p ko'ngilga tuyg'ular solishi mumkin. Lekin Islom akaning nigohlarida qandaydir sinchkovlik bor. Har qalay Ismat Xushov bilan Islom Karimovning bu surati, bu surat sal kattalashtirishda iloji bormikan? Kim bunga buni menga kattalashtirib beradi? Iloji yo'q shekilli. Mayli, shu surat dunyo o'zbeklari O'zbekistonda ochiq ko'rib olaverasiz. Demak, mana shu suratni qo'yib, men birinchi muqaddima qismini o'qib beraman. Demak, suratda Hayot va iqtisod, Jizn i ekonomika jurnallari bosh muharriri Ismat Xushov O'zbekistonning birinchi prezidenti Islom Karimov bilan. Umri saboq darsligiga gumon yo'q, mubohasa bahsligiga gumon yo'q, tarixiy shaxs emasdiru, valekin Ismatjonning shaxsligiga gumon yo'q. Muhammadjon Rahmonovni mana shu to'r qator she'ri mening kitobimga yozib berilgan, maxsus kitobim uchun yozib berilgan so'z boshi. Buni Muhammadjon aka menga tirikligida mana shu to'r qator she'rni men sizga yozdim, buni kitobni boshlanish qismiga qo'yasiz deb aytgan edilar. Demak, boshladik. Birinchi kitob muqaddima. Xalqimiz orasida istansiyasi yo'q degan kinoyali gap yuradi. Odatda bosar tusarini bilmay qolgan tutruqsiz kimsalar haqida shunday deyiladi.
Menimcha esli hushli odam ma'lum bir manzilga yetib borganidan so'ng orqasiga o'girilib, o'tgan umrini sarhisob etib ko'rishi lozim. Shunda qilinsa ko'p narsalar o'z-o'zidan oydinlashib qoladi. Yutuq va kamchiliklar yaqqol ko'zga tashlanadi. Lekin o'tgan umrini sarhisob qilish uchun inson avvalambor hayotning bir bekatida istansa nafasini rostlab olishi yoki nafas rostlash imkoniyatiga ega bo'lish kerak. Shukr qilamanki, kamina ham shunday imkoniyatga ega bo'ldim. Ikkinchi qism. Zukka o'quvchi dafatan bu zot ham o'zlarini qahramon qilib ko'rsatmoqchi bo'libdilar-da, deya ensasi qotishi mumkin. Gapning ochig'i, bu mulohazada ham jon bor. O'tgan umrimda o'zimga ortiqcha bino qo'ygan paytlarim ko'p bo'lgan. Lekin hozir aslo o'zimni qahramon etib ko'rsatish niyatida emasman. Faqat o'tgan umrim sahifalarini xolis varaqlamoqchiman xolos. Hayotda har xil taqdirlar uchraydi. Birov rostmana qahramonlik ko'rsatib, shon-shuhratga burkansa, boshqa birov ko'z ko'rib, quloq eshitmagan og'ir jinoyatga qo'l urib, dong taratadi. Bir faylasuf kichik jinoyat qilgan kimsa turmaga tushadi, lekin katta jinoyat qilgan kishi tarixga kiradi degan ekan. Menimcha bu gapda ham jon bor. Ajabki, mening 40 yillik hayotim ham notekis kechdi. Biroq men qahramon emasman. Tarixda qoladigan biror bir karomat ham ko'rsatganim yo'q. Bu asar yozilganida men 40 yoshda bo'lgan ekanman, demak. Biroq men qahramon emasman. Tarixda qoladigan biror bir karomat ham ko'rsatganim yo'q. Holbuki bugun meni O'zbekistonda ozmi ko'pmi odamlar taniydi. Ismat Xushov degan nomni eshitsa yoki o'qib qolsa, shunday bir jurnalist bor edi deb ba'zilar eslashi mumkin. Har kim endi bu kamtarlik qilyozganman, bu 40 yoshimda mancha kamtar ekanman. Ba'zilar emas, bugun butun O'zbekiston Ismat Xushov degan jurnalist borligini yaxshi biladi. Buni men bugun dadil aytishim mumkin. Har kimning tanishi har xil. Birovlar meni Ismat Chittak yoki Chumchuq deydi. Bu laqab Abdulla Oripovdan chiqqan. Alhol tabiatimdagi beqarorlik bois ulug' shoir menga shu martabani ravo ko'rgandir. Boshqalar Ismat Qismat deyishadi. Bunda ham andak istehzo ohangi bor. Raqiblarim to'pponcha deb xumordan chiqishadi. Jurnalist Jahongir Mamatovga qarshi Xalq so'zi gazetasida e'lon qilgan Parvoz va inqiroz nomli maqolamdan so'ng u ham menga to'pponchaga javob deb maqola yozgan edi. Bizning ana shu munozaramizni ko'zda tutib shunday yorliq berishgan shekilli. Ustozim Mahmud Sattorov Ismat Chopson deydi. Nega unday deysiz? Buning ma'nosi nima desam, u kishi Chopson degani turkiy qavmda polkovnik bilan general o'rtasidagi harbiy unvon. O'zbeklar begidir. Jumart, jangovar yigitlarni tarixda shunday atab kelishgan. Hasan Chopson dostonini o'qimaganmisan, deydilar. Dar haqiqat, inson yorug' dunyoga kelganidan so'ng o'zidan keyin qandaydir iz qoldirib yashashi kerak. Chaqmoqdek yashab o'tishi lozim. Men ham o'zimcha shu aqidaga amal qilib, hayotda yorqin iz qoldirishga intildim. Afsuski, ko'p narsalarga erisha olmadim. Tabiatimdagi ayrim nuqsonlar, yengiltaklik, manmanlik va xudbinlik menga pand berdi. Qolaversa, haqiqat bilan hayot har doim ham bir-biriga mos kelavermas ekan. Masalan, umr bo'yi qishloq maktabida matematikadan o'qituvchi bo'lib ishlagan rahmatli otam, o'g'lim, halol bo'lgin, adolatli bo'lgin deb ta'lim bergan, meni doimo halollikka, adolatga da'vat etgan edi. Lekin otamning menga bergan saboqlari bilan mavjud hayotdagi voqelik ko'pincha qarama-qarshi kelib qoldi. Natijada ikki o't orasiga tushib qoldim va oqibatda bilim sinib ketdi. Otam adolatli bo'l deb meni katta qildi. Jamiyat adolatli bo'lma deb meni urib turdi. Bu boshimdan, peshonamdan. Demak, otamning menga bergan saboqlari bilan mavjud adolatsiz hayotdagi voqelik ko'pincha qarama-qarshi kelib qoldi. Natijada ikki o't orasiga tushib qoldim va oqibatda bilim sinib ketdi. 3 marta partiyadan o'chirildim. Universitetni ham 3 bosqichda, sirtqi, kechki va kunduzgi bo'limlarda tamomladim. 3 marta ixtiyoriy, majburiy ravishda o'z xohishimga ko'ra ishdan bo'shatildim. O'zbekiston adabiyoti va san'ati gazetasi, Hayot va iqtisod
jurnali Deloy partner O'zbekistonda gazetalari 3 marta qamaldim. Otam, endi tushunarli. Buni izohlab shart emas. Otam meni bolalikdan halol bo'l o'g'lim, adolatli bo'l deb katta qildi. Hayot esa meni qarshi olganida adolatli bo'lganim uchun boshimga urib butun belimni sindirib yubordi va 3 marta ishdan bo'shadim, 3 marta partiyadan urildim, 3 marta qamaldim. 3 marta men haqimda feletonlar chiqdi. Qiziq, hali sovetlar davrida Moskvada chiqadigan markaziy nashrlardan biri meni mahalliy byurokratlar tazyiqidan himoya qilib Chujoy sredi svoyih, o'zimiznikilar orasidagi begona nomli maqolasini e'lon qilgan edi. KPSS Markaziy komitetining Sovetskaya kultura gazetasi 1987 yil 23 iyul sonini agar bibliotekalardan topsanglar, bir bet CK KPSS gazetasida bir bet Chujoy sredi svoyih deb Ismat Xushov 20 yoshli yigitni jamiyatda qanchalik men nimalarga adolatsizlik qurboni bo'lganim haqida meni bir bet Moskvada Chujoy sredi svoyih rus tilida o'zimiznikilar orasidagi begona deb meni himoya qilib chiqqan bir bet. Yana bir marta eslataman. Sovetskaya kultura gazetasi 1987 yil 23 iyul soni. Biroq mustaqillikka erishganimizdan so'ng respublikamizning bosh gazetalarida men haqimda 2 marotaba feliton chiqdi. Xalq so'zi to'pponchaga javob 1992 yil 21 aprel. Xalq so'zi muttahamning parvozi 1995 yil 27 yanvar. Bolaligidan otasining nasihatlariga amal qilib, o'zligini topishni orzu qilgan, biroz sodda va samimiy, lekin rostgo'y va ishonuvchan jurnalist yigit uchun shuncha ko'rguliklar ko'plik qilmasmikin? Xo'sh, Ismat Xushov o'zini rostdan ham qahramon qilib ko'rsatmoqchimi? Kim bilsin, balki mening hayotimning turgan bitgani fojiadir. Lekin orzuga ayib yo'q deganlaridek, men yoshligimdan rahbar bo'lishni orzu qilgan edim, ammo rahbar bo'la olmadim. Bunga albatta birinchi galda o'zim aybdorman. Bundan tashqari bolaligimdan qalbimga mustahkam o'rnashib olgan adolat va diyonat mezonlari rahbar bo'lishimga yo'l qo'ymadi. Demoqchimanki, rahbar bo'ladigan odam mutlaqo halol va adolatli bo'lishi shart emas ekan. Afsuski, men buni boshim taq etib devorga urilganidan keyingina angladim. Va shundagina 20-chi asrning mashhur yozuvchisi amerikalik Ernest Hemingway qalamiga mansub halol yashash nechog'li qiyin ekanini uzoq umr ko'rgan odam yaxshi biladi degan so'zlarining nechog'li haqiqat ekanini ich-ichimdan aniq his etdim. Bu yerda tushuntirish ortiqcha, bolaligingizdan ma'lum bir yoshga yetguncha halollik, adolat jamiyatda bor deb ishonasiz. Lekin hayotda yashab umringizni yakuniga yetganda, eng so'nggi bekatlarda turib ortingizga nazar tashlasangiz, bu dunyoda adolatli yashash, adolatni, diyonatni ushlab yashash imkonsiz ekanligiga amin bo'lasiz. Hayot, umr sizni qayerdadir albatta luttivozlik qilishga, yolg'on gapirishga, o'g'irlik qilishga, adolat va diyonatni oyoq osti qilishga majbur qilarkan. Buni uzoq umr ko'rgan odamlar yaxshi bilishadi deb men o'z xulosalarimni 40 yoshimda yozyapman. Uzoq umr ko'rmagan bir yoshimda mana shunday xulosaga kelyapman. Ayni chog'da O'zbekistonning birinchi prezidenti bilan hayotimning ma'lum bir davrida hamkorlik qilish baxtiga muyassar bo'ldim. Aniqrog'i 1989 yilning yozidan 1994 yilning yoziga qadar, ya'ni 5 yil davomida Islom Karimovning podshohlik saltanatiga aralashib, u bilan deyarli kunora ko'rishib, uchrashib, ham suhbat bo'lishga erishdim. Nazarimda mana shu narsalar ushbu kitobni yozishimga ham yurtboshi to'g'risida, O'zbekistonning birinchi prezidenti to'g'risida ma'lum bir gaplarni aytishimga ham menga ma'naviy huquq beradi. Nima uchun Islom Karim faqida meni kitob yozishga, teledasturlardan turib gapirishga haqqim bor meni? Chunki men Islom Karimov bilan o'zbek jurnalistlari orasida eng ko'p uchrashgan,
deyarli har kuni gaplashgan, istagan paytda oldiga kirib borgan, istagan paytda u bilan uchrashish imkoniga ega bo'lgan baxtiyor jurnalistman. Mana bitta isboti. Mana shu kitobimni yoki Google'ga kirib Ismat Xushov Islom Karimov deb yozinglar. Mendan boshqa qaysi jurnalistni O'zbekistonda yoki yozuvchini Islom aka bilan 30 ta 40 ta surati bor hech kimni. Faqat meni shuncha suratlarimga ko'zingiz tushadi. Demak, mana shu narsalar ushbu kitobni yozishimga ham Islom Karimov to'g'risida ma'lum bir gaplarni aytishimga ham menga ma'naviy huquq beradi. Bu dunyoda birovni haqida gapirishga kimdadir huquq bor, kimdadir huquq yo'q. Buni qanday tushunish mumkin? Ma'naviy huquqi bor odamlargina davlat va jamoat arboblari haqida gapirishga yarashadi. Ma'naviy huquq nima? Shu odamlarni hayotda ko'rib, u bilan mustahkam aloqada bo'lgan, yaxshi yomon tomonlarini farqlaydigan odamlargagina ma'naviy huquq beriladi. Birovni ko'rmay, bilmay turib, u bilan uchrashmay turib, qanday qilib sen bu vaqtda batafsil fikr aytishing mumkin? Bu mumkin emas. Aholi jihatidan O'rta Osiyodagi eng yirik davlatlardan birini uzoq yillardan buyon boshqarib kelayotgan O'zbekiston prezidenti Islom Karimov shubhasiz tarixiy va shu bilan birga o'ta murakkab, ziddiyatli shaxs. Uning nigohlari o'tkir, xotirasi kuchli, qahri qattiq. Mana meni Karimovni maddohi deydanmi? Mana shu satrlarni Karimov prezidentlik paytida yozish mumkinmi? Mana men yozganman-ku. Qarang, yana bir marta o'qib beraman. Aholi jihatidan O'rta Osiyodagi eng yirik davlatlardan birini uzoq yillardan buyon boshqarib kelayotgan O'zbekiston prezidenti Islom Karimov shubhasiz tarixiy va shu bilan birga o'ta murakkab, ziddiyatli shaxs, murakkab tabiatli, ziddiyatli shaxs. Uning nigohlari o'tkir, xotirasi kuchli, qahri qattiq. Men Islom Karimovni nafaqat siyosatchi va rahbar sifatida, balki oddiy bir inson, do'st va raqib, ustoz va shogird, vatandosh va zamondosh sifatida hayotda qanday bilgan bo'lsam, shundayligicha bor haqiqatni ta'riflashga, tasvirlashga harakat qildim. Men u kishining otashim va beg'ubor qalbi, jo'shqin tuyg'ulari, sokin va uychan, lekin sinovchan nigohlari, favqulodda shiddatli va keskin qaror va xulosalari, teran fikrlari, dilkash kulgulari, mart va to'pori, o'ta samimiy va ishonuvchanligi haqidagi o'z fikr va mulohazalarini ham qanday bo'lsa shundayligicha bayon etdim. Shu bilan birga u kishining qattiqqo'l va yakka hokimlikka moyilligi, kezi kelganda bemehr va zulmkorligi, shafqatsiz va qasoskorligi borasidagi o'z kuzatuvlarimni ham imkon qadar xolis va mahovatsiz yoritishga harakat qildim. Kim bu gaplarni yozaladi Islom Karimov hokimiyatda turganda? Kim? Va mana shu gaplarni yozganimga qaramay 2012 yilda Islom Karimov meni O'zbekistonga borishimga ruxsat bergan. Bu endi alohida mavzu bo'ladi. Davom etamiz. Yana bir marta o'qiyman. Shu bilan birga Islom Karimovning qattiqqo'l va yakka hokimlikka moyilligi, kezi kelganda bemehr va zulmkorligi, shafqatsiz va qasoskorligi borasidagi o'z kuzatuvlarimni ham imkon qadar xolis va mahovatsiz yoritishga harakat qildim. Bu kitob orqali men o'zimni ham telbalarcha mehr qo'yib ishonganim prezidentni ham yanada yaxshiroq va tiranroq tushunishga, bir so'z bilan aytganda o'zimni ham prezidentni ham qaytadan kashf etishga urindim. Rostini aytsam, menga ravo ko'rgan mansabi va oqlanmagan ishonchi uchun prezident qarshisida mudom o'zimni gunohkor deb bilsam, ba'zan uni otamdek yaxshi ko'rib, sig'inib, to'g'ri qildimmikan deb o'ylab qolaman. Bir-biriga qarama-qarshi achchiq va alamli savollar girdobida yonib, to'lg'onib, podsholikka aralash xizmatimning bu qadar fojiali yakuni sabablarini anglashga urinaman. Kitobni qalb amri bilan yozdim. Prezident tufayli erishgan mansab va imtiyozlar dabdabasida ba'zan yoshlik va yo tajribasizlik qilibmi, ayrim do'stlarimning va hatto ota-onamning ham ishonchlarini oqlay olmadim.
Ba'zan uni suiiste'mol qildim. Ular oldidagi qarzdorlik hissi hanuz menga tinchlik bermaydi. Mudom o'zimni beoqibat, nobakor va xudbin, ojiz va irodasiz inson deya koyiman. Demak, bu kitob mening dardim, hasratim, tavba tazarruyim va orzu armonlarim haqida. Bundan tashqari 90-yillar boshida O'zbekistonning amaldagi hukumatiga qarshi faol muxolifatchilar safida bo'lgan Gulchehra Nurullayeva, Dadaxon Hasan, Abdurauf Parfi, Muhammad Solih, Mamadali Mahmudov, aka-uka Abdurahim va Abdumannob Po'latovlar, Toshpo'lat Yo'ldoshev, Tolib Yoqubov, Samandar Qo'qonov, Murod Jo'rayev, Shoruq Ruzumurodov, Abdulaziz Mahmudov, Oygul Mamatova, Shuhrat Ismatullayev, Toyiba To'laganova, Nasrullo Saidov, Jahongir Mamatov, prezident komandasida bo'lgan Shukrullo Mirsaidov, Rahim Rajabov, Jahongir Hamidov, Zelimxon Aydarov, Georgiy Krainov, Mirzaolim Ibrohimov, Mirahmat Mirqosimov, Nazir Rajabov, Ravil Abdulqodirov, Shahobiddin Ziyomov, Ismoil Jurabekov, Mavlon Umurzoqov, Baxtiyor G'ulomov, Sodiq Safoyev, Alisher Azxo'jayev, Timur Alimov, Zokirjon Almatov, Usmon Xudoyqulov, Salohiddin Akram Hajjayev, Burtosh Mustafoyev, Rashid Qodirov, G'ulom Aliyev, Rustam Inoyatov, Muhammad Bobur Malikov, Elyor G'aniyev, Yulbars Shiraliyev, Shavkat Yuldoshev, Alijon Otajonov, Said Muxtor Said Qosimov, Muhammadjon Qoraboyev, Mirabror Usmonov, Qayum Haqqulov, Baxtiyor Hamidov, Kozim To'laganov, Komiljon Rahimov, Abduhoshim Mutalov, Erkin Xalilov, O'tkir Sultonov, Shavkat Mirziyoyev, Ravshan Haydarov, Urayimjon Abdug'aniyev, Adhambek Fozilbekov, Shahlo Mahmudova, Shuhrat Nusratov, Abdurauf Maqsudiy, Odil Yoqubov, Erkin Vohidov, Abdulla Oripov, Ahmadjon Muxtorov, Halima Xudoyberdiyeva, Sharof Ubaydullayev, Ahmadjon Miriboyev, Erkin Samandar, Ganja Yoqubov, Muhammadjon Rahmonov, Safar Ostonov, Erkin Azam, Sadulla Hakimov, Abdusayid Kuchimov, Usmon Azimov, Nurali Qobul, Erismat Abduxoliqov, Shavkat Yahyoyev, Murod Muhammaddo'st, Dadaxon Yoqubov, Karim Bahriyev, Ahmadjon Otajonov kabi bir talay shaxslar to'g'risida ham o'z ijobiy va yo salbiy mulohazalarimni bildirdim. Ojiz xotiram tufayli davr o'tishi bilan yodimdan ko'tarilgan mustaqillikning dastlabki yillaridagi hukumat va davlat mulozimlari, oliy kengash deputatlari, hokimlar va muxolifat namoyandalari bo'lsa, men ulardan uzr so'rayman hamda bu ro'yxatni to'ldirgan do'stlarga avvaldan o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Bular mening shaxsiy fikrlarim bo'lib, aslo uzil-kesil hukm chiqarish uchun da'vogarlik qilmaydi. Shu bilan birga unda faqat yakka shaxslar emas, ma'lum ma'noda bizning avlodimiz, ya'ni zamondoshlarimiz haqida ham so'z boradi. Zero har kim o'z davrining, davronining farzandi hisoblanadi. Ravshanki, nuqsonli muhitning vakili aslo benuqson bo'lmaydi. Illo beayib yolg'iz parvardigor, o'ylaymanki baimkon qudrat zamonamiz qahramonlarining qiyofasi haqqoniy aks ettiriladi. Mabodo ijobiy fazilatlar ko'payib ketgan bo'lsa, ular siznikidir aziz zamondosh. Barcha nuqsonlar bizga tan, o'zimiznikidir. Ular ismat xushnikidir. Barcha kamchiliklar meniki, sizniki emas. Men azbaroya hali bolaligimdanoq sof va beg'ubor tuyg'ular bilan rahbar va yo lider bo'lishni orzu qilgan yoshlarga saboq bo'lsin deb bu kitobni yozdim. Shoyatki, bu yozganlarim prezidentning ilm deb, yurtim deb, yonib yashash da'vatiga kur-korona labbay deb javob berayotgan fidokor yoshlarimizga achchiq saboq bo'lsa, ular biz yo'l qo'ygan xato va kamchiliklarni takrorlashmasa, kelajagi buyuk davlat orzusida birovga emas, balki o'z iymon va e'tiqodlariga suyansalar, kamarbasta bo'lsalar, inshaalloh ezgu maqsadimizga erishamiz. Har qalay, men ham ozmi ko'pmi hayot yo'lini bosib o'tdim. Yaxshimi yomonmi umr guzaronlik qildim. Armonlarim ham, afsuslarim ham juda ko'p. Mana yoshim ham 40 dan oshdi. Istaymizmi yo'qmi, baribir umrimizning ko'pi ketib ozib qoldi. Bir paytlar Abdulla Oripov biz yoshlarga qarata, biz bozordan qaytyapmiz. Sizlar esa endigina bozorga boryapsizlar. Qanday baxtlisizlar degan edi. Afsuski, bugun Ismat Xush ham bozordan qaytyapti. Sizga aziz ukajon, munis singinim, bozoringiz
baroridan kelishini tilab qolaman. Ismat Xushov 2003-yil. Hadime 20 yil bo'ladi bu asarga. Toshkent shahri. Mana o'sha men sizlarga ko'rsatgan surat. Demak, bu surat sizga aytganman, Islom Karimov Qashqadaryo obkomining birinchi sekretari, chapdan birinchi Ismat Xushov, Fatima Badalboyeva, Sanobar Islom Karimov, Ahmadjon Muxtorov, Rano, bu singlimiz, opamiz Sanobar, buni ham ismimiz Sanobar, buni ismi xullas Sanobar, bu yerda To'lqin Omonov. Xo'p. O'zbekiston adabiyoti va san'ati gazetasi maxsus muxbiri Ismat Xushov chapdan birinchi Qashqadaryo obkomining birinchi sekretari Islom Karimov o'rtada bir guruh SSSR xalq deputatlari bilan Moskvaning Rossiya mehmonxonasi oldida 1989-yil 30-may kuni olingan surat. Demak aziz do'stlar, bu mening Prezident Erkatoyning Sarguzashtlar nomli siyosiy xotiralar kitobim bor. Oldingi nomi oqlanmagan ishonch qissasi edi. Keyin men buni nomini Prezident Erkatoyning Sarguzashtlar deb o'zgartirdim. Mana shu kitobimni muqaddima qismini o'qib berdim sizga. Bu kitob haqida mana shu fikr bilan kitob boshlanadi. Keyingi dasturimizda biz birinchi bob Ismat Xushov Qashqadaryo kitob Xushovlar xonadoni, ya'ni Xushovlar sulolasi haqida, oilada nechta kishimiz, otam, onam haqida birinchi bobdan keyingi dasturda boshlaymiz. Demak, bugungi dastur eslatib o'taman. Men bugundan e'tiboran o'z siyosiy xotiralar kitobimni efir orqali o'qib berishga qaror qildim. Sizdan kelayotgan juda ko'plab iltimoslar bor edi. Shularni men e'tiborga olmay kitob bo'lib chiqsa, bu yozganlarim xalq o'qib oladi deb yurardim. Lekin o'ylab qarasam, kitob bo'lib chiqishini kutmay, efir orqali ham o'qib berish kerak ekan. Kitob bo'lib chiqsa, albatta bu juda katta talosh bo'ladi, shohaligi bo'ladi. Dediktiv bu asar juda katta qiziqish bilan o'qilishiga va kitoblar 1-2 kunda sotilib ketishiga men ishonaman. Demak, meni hali imkonim bo'lmadi shuni kitob qilib chiqarishga. Buni endi men efir orqali o'qib bera boshlayman. Bugun biz mana shu 3 kitobdan iborat mening siyosiy xotiralar to'plamimning birinchi kitobining birinchi muqaddimasini o'qib berdim. Agar hozir imkon topsa, yana bittasini o'qiymiz bu dasturdan keyin. Bo'lmasa biz keyingi shanba bozor kuni, demak bundan keyin har shanba bozor kuni men mana shu Abdulla Oripov menga sovg'a qilgan zarrin choponni kiyib efirga chiqaman. Va har shanba bozor kuni biz siyosatdan uzoqlashib, tanqidiy, rasmiy nimalardan qochib, she'riy va adabiy tuyg'ularimizni, siyosiy o'ylarimizni mana shu choponga xos tarzda, chopon kiygan nimadan turib, pozitsiyadan turib siz bilan bahamlashamiz, o'rtoqlashamiz. Demak, bu nimani so'ngida yana bir marta men Muhammadjon Rahmonovni menga, mening mana shu siyosiy xotiralar kitobim uchun yozib bergan 4 she'ri bilan tugatamiz. Umri saboq darsligiga gumon yo'q, mubohasa bahsligiga gumon yo'q, tarixiy shaxs emasdiru, lekin Ismatjonning shaxsligiga gumon yo'q. Men o'zimning barcha xatolarim, kamchiliklarim, gunohlarim, savoblarim, javoblarim bilan birga tarixiy bir shaxs sifatida shakllanganimni istaysizmi yo'qmi? Bu bor gap. Tan olasizmi yo'qmi? Bu bor gap. Men o'z xatolarimni, o'z yo'l qo'ygan gunoh va savoblarimni tan olib bir asar yozdim. Bu asarni o'qib ko'rishingiz mumkin. Labay. Men prema efirdaman qizim, o'zim telefon qilmasam. Demak, dasturning birinchi qismi shu yerda yakun topadi va
agar hozir yana bir nima qilsak ikkinchisini o'qiymiz, bo'lmasa keyingi hafta sham bozor kunlari biz mana shu asarlardan boblarni o'qib boramiz. Omon bo'ling aziz vatandoshlar, o'tgan kunlarni eslab turaylik. Zotan Abdulla Qodiriy o'zining o'tgan kunlar kitobida yozganidek, moziyga qarab ish tutish xayrlidir deb yozgan edilar. Ana shundan kelib chiqib biz o'tgan umrimizga tez-tez razm solib yo'l qo'ygan xatolarimizni tan olib, qo'lga kiritgan quvonchlarimizdan faxrlanib yashashga haqqimiz bor bo'lsa kerak. Yakshanba kunlaringiz yaxshi o'tsin. Yaxshi dam olinglar. Dushanbining tongida ko'rishguncha xayrlashamiz. Demak, erta dushanba ertalabdan biz yana rasmiy nimaga qaytamiz? Choponlarni yechib, rasmiy maqomga kirib, Samarqand viloyati hokimi Erkinjon Turdiyevning masalasi bo'yicha u kishining xatti-harakatlari qonunsiz va Samarqandda nima boshlangani haqida xabarlar bilan, Samarqand haqidagi jiddiy xavotirlar bilan ertangi dasturimizni boshlaymiz. Omon bo'ling.